Qaysi ikki bir banda namozga jamoat namozga sobit qadam bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh qiyomat kunida o'sha qadamlarini Xudoy taolo sirot ko'pligida sobit qadam qilar ekan. Charchatib qo'ymas ekan. Ana endi sirot ko'prigi haqida gap ketdi. Qiyomat kuni bo'lganda jamiki insonlar jannatga kirishligi uchun sirot ko'prigidan o'tiladi. Hamma banda o'tadi shu joydan. O'sha ko'prikning osti jahannam, ko'prikning ustida qildan ham ingichka bo'lgan, qilichdan ham o'tkir bo'lgan sirot ko'prigi bor. Endi o'sha sirot ko'prikdan to o'tib, ko'prikning narigi yuzga o'tgunga qadar 7 ta bekat bor ekan, bekat bor ekan. O'sha yerda so'roq-savol qilinadigan joy bor ekan. O'sha yerda ham o'tib ketilavermas ekanda, qildan ingichka bo'lsa ham o'sha joyda ma'lum bir joyga borganda Xudoy taolo to'xtatib savol qilar ekan. Shunda 7 ta savol bo'lar ekan shunda. Birinchi savol ko'prikka qadam qo'yishligi bilan birinchi savol boshlanar ekan. U savol iymon haqida so'rar ekan Xudoy taolo. Iymon haqida so'rar ekan. Har bir bandadan iymon haqida so'rar ekan. U inson kofir bo'lsin, mushrik bo'lsin, musulmon, muslim bo'lsin. Birinchi qadam qo'ygandan keyin har bir bandadan u banda iymoning qani deb so'rar ekan. Ya'ni Allohga iymon keltirdim, farishtalarga iymon keltirdim, payg'ambarlarga Allohdan nozil bo'lgan kitoblarga iymon keltirdim, yaxshi yomon ishlar Allohdan ekanligiga va qazoy qadarga o'ldigandan so'ng qayta tirilmoqlikka iymon keltirdim degan bir iymon mufassaldan Xudoy taolo har birimizdan so'rar ekan azizlar. O'sha joyda birinchi qadamni qo'yganda kofirlar o'z-o'zidan birinchi qadamda to'kilib bo'lar ekan azizlar. Jahannamga pastga qulab bo'lar ekan. Ana endi o'sha birinchi bekatdan savoldan o'tgan mu'min yo'lda davom etar ekan. U ko'prik shunaqa bir uzun ekanki, yuqorida aytganimizdek qildan ham ingichka, qilichdan ham tez. Birinchi bo'lib kim o'tar ekan desa, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa alayhi salatu vasallam yashindek tezlik bilan o'tar ekan, balki undan ham tezroq o'tib ketar ekan. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom. Ana endi undan keyin mu'minlar o'tar ekan, siz bilan bizlar o'tar ekan biz. Birinchi savol iymondan so'rar ekan. Agar iymonimiz mukammal, mufassal bo'ladigan bo'lsa, o'sha 7 ta narsaga iymon keltirishni kerak bo'lsa, hammasini keltirib, orada birortasiga bir shubha qilmasdan iymon sobit qadam bo'lib, mukammal holatda iymon keltirib, bu dunyodan iymonni saqlab o'tgan bo'lsa, o'sha birinchi bekatdan o'tar ekan. Ana endi ikkinchi bekatga to'g'ri kelar ekan. U bekat hamki bizi avtobuslar borib to'xtab bir uychamas ekan, salqinda turib, avtobus kelishini kutib turib, salqinlab avtobusga lipa tushib ketadigan bekat emas ekan. Yuqorida aytganda hech qanday soya yo'q, tagida do'zaxni o'ti gurkirab turibdi, qildan ingichka, qilichdan tez degan ko'prikning ustida turadi. Ikkinchi ko'prikdan namoz haqida so'rar ekan banda. Iymondan o'tdimi? Namoz haqida so'rar ekan. Ey banda bechora, qani namozingdir ekan? Qani 5 vaqt namoz senga farz qilodim, o'qidingmi? O'zing bilan birga olib keldingmi namozingni, niyozingni deb Xudoy taolo ikkinchi bekatda namoz haqida so'rar ekan. Ana endi bundan ham ba'zi musulmonlar to'kilib ketar ekan. Hozir ko'cha-ko'yda yurishibdi. Musulmonman desiz, musulmonmisan desiz, Xudoga shukr musulmonman deydi, lekin benamoz, namoz o'qimaydi. Ana shunday insonlar ha o'qiyman, vaqt kelsa o'qiyman, yo'lmasa yoshim bir joyga borganda o'qiyman deb o'qalmasdan, namoz o'qiy olmasdan, peshonasi sajdagoh ko'rmasdan, sajda qilib subhana robbiyal a'la demasdan bu dunyodan o'tib ketgan insonlar ikkinchi bekatda yo'q to'kilar ekan azizlar. O'zingizga savol bering. Iymondan o'tdingiz, endi namozga ro'para bo'ldingiz. Namozni o'tasizmi yo'qmi? Alhamdulillah, Xudoga shukr, qabul qilayotgan bo'lsa inshaalloh siz bilan bizlar o'tamiz endi namozdan.
Üçüncü begatga to'g'ri kelarkan musulmon banda. Kofirlar endi birinchi qadamda yiqildi, mushriklar yiqilib bo'ldi. Mu'minlar qoldi, musulmonlar qoldi. Ana endi uchinchi begatga yetib borlar ekan, uchinchi begatda Alloh taolo bergan mol mulkdan qanday sarflading? Zakotini berdingmi? Mu'min musulmon beva bechoralarga sadaqa ihson qildingmi deb zakotdan so'rar ekan endi. Bir yilda bir marta beriladigan zakotdan so'rar ekan. Bundan ham ba'zi mu'minlar, musulmonlar bundan ham yiqilar ekan azizlar. Nimaga? He bu mani peshona terim, o'zim ishlab topganman. O'zim harakat qilganman. Yetimlarni boqish mani zimmamda bas, u kafilni olganim yo'q deydigan boyvachchalar qancha azizlar. Moni'u zakot, zakotni man qilgan insonlar o'shanda ham yiqilar ekan. Yana ozayar ekan ozgina. Bundan ham o'ziga savol bering. Xudo boy qilgan bo'lsa, berdingizmi yo'qmi? Bergan bo'lsangiz inshaalloh undan ham o'tasiz. Ana 4-chi begatga yetar ekan mu'min musulmon banda. 4-chi begatda roza haqida savol berar ekan Xudo aytadi: "Ey bandam, senga rozani farz qilgan edim. Rozani ado qildingmi? Rozani tutdingmi?" deb Xudo aytadi so'rar ekan. Qani o'zingizga savol bering. Rozani tutdingizmi yo'qmi? Xudo uchun tutdingizmi yo'qmi? Agar tutgan bo'lsangiz Xudo uchun u begatdan ham o'tasiz inshaalloh. Alloh qabul qilgan bo'lsa. Bu begatdan ham ba'zilar mu'min musulmonlar yiqilar ekan. Nimaga? Tirikchilikni bahona qilar ekan. Ba'zi bir ishlarni bahona qilar ekan. Issiq kunda endi men ovqat yemasam, choy ichmasam, shipir qoqaman, cherepitsa qoqaman, menga to'g'ri kelmaydi deb ro'zani tutmagan insonlar bu yerda bu begatda endi yiqilib qolar ekan endi. Ana endi bundan ham ko'p musulmonlar yiqilar ekan. Keyingi begatga o'tilar ekan qolganlari. Keyingi begatda ota-onasiga yaxshilik qilgan qildingmi degan bir savol bo'lar ekan azizlar. Bundan ham ba'zi musulmonlar, ko'p musulmonlar yiqilar ekan. Nimaga? Otasini 3 oyda ko'rmaganlar bor, 1 yilda xabar olmaganlar bor, otasini boboy deganlar bor, onasini kampir deganlar bor. Shunaqa deganlar o'sha ko'plikdan yiqiladi azizlar. Onajonim, otajonim, nima olib berin, nima yeysiz deb oyog'ini o'pganlar o'sha ko'prikdan o'tadi endi. O'zingizga savol bering, qaysi biri siz endi? Onajon dedingizmi yo kampir dedingizmi yo papasha, mamasha dedingizmi? Onajon validay mehribon, otajonim qiblagohim deganlar o'shandan o'tar ekan azizlar. Bu ko'prikdan ham ba'zi musulmonlar yiqilar ekan, qolganlar o'tar ekan. Ana endi oxirgi ko'p begatga yetilar ekan azizlar. Oxirgi begat g'usl haqida, tahorat haqida Xudo so'rar ekan. Ya'ni ba'zi bir mu'min musulmonlar borki, janobat holatda yuvinishni bilmaydigan, g'uslni bilmaydigan musulmonlar bor. Shu boshini yuvib qo'ysa, bo'yini yuvib qo'ysa bo'ldi degan musulmonlar, yo bo'lmasam kindikdan pastga yuvib qo'ysa bo'ldi degan musulmonlar bor. Bilmaydi g'uslni, tahoratni bilmaydigan musulmonlar bor. Bundan ham ba'zilar musulmonlar yiqilar ekan. Endi o'zingizga savol bering, g'uslda 3 ta farzi bor. Bilasizmi, shunga amal qilasizmi? Tahoratda 4 ta farz bor. Shuni bilasizmi, amal qilasizmi? Demak, g'usl bilan tahoratni mukammal qilgan bo'lsangiz, undan ham o'tdingiz. Ko'prikdan o'tdingiz. Jannatni yaraqlab turgan katta bir darvozasi yetib bordingiz inshaalloh. Shu 7 ta begatdan o'tgan bo'lsangiz, inshaalloh jannat siz bilan biziki azizlar. Inshaalloh. Amin Parvardigori olam. Alloh taolo o'sha ko'prikdan o'tishligini barcha mu'min musulmonlarga oson qilgan. Shu qatorda bizlarga ham oson qilgan. O'sha 7 ta bekatdan o'tib, Alloh taolo jannat darvozasida to'planishligimizni-yu, jannatni ichiga kirib, Rasulullohdan qo'shni bo'lishimizni Alloh barchamizga nasib ro'za aylagan. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohu akbar.